Emede Jorku Kenеште son tarmoqda o'qisam dagı daim ушул атаматындагы мектеп жөнүндө только жакшы нерселерди окуйм. Бир кандай көп мындай жакшы жетишкендиктер боюнча көп конференцияда, бир семинарларда, бир олимпиадаларда жакшы активдүү катышасыңар. Мен ушу коллективге аябай ыраазымын да, аябай ыраазымын. Дайым ушу только жакшы нерсени окуйм силер жөнүңөрдө. Сиздерге таазим кылам, ишиңерге ийгилик каалайм. Бар болгула ден соолук сиздерге. Биринчи ден соолукту кайрагылып, биринчи сиз бу жерде көбүрөөк аялдар иштейт да мугалим болупчу. Кечки бу жерде сиз тагам айткандай, бу жерде балдар менен кечки үйгө барган өзүнүн балдарына да, үйдөгү түйшүктү тамак жасайт, кир жуйт. Мына мугалимдер, аялдар мугалимдер аябай оор иши. Сиздерге таазим кылам. Чоң рахмат. Sizge çok rahmat. Şu tagam çoğuta gelgen çok murunku direktör görbe etam. Yok hazır yaşlarına kasih. Damla Rossiyada. Menden salam ayt koğla. Al kişi dağı. Siz de şu aybay tatıqtu, жақшы мектеп. Мен дайым сыймықтанам. Мындай азаматсыңарда рахмат сиздерге. Чоң рахмат. Elimizde, yurtimizda shunaqangi bir yaxshi insonlar borligi uchun doimo bizni eslab, bizni haqqimizga duolarni qilib, mana shu maktabda ishlarini yaxshi bo'lishligiga, shunday elni farzandlariga ta'lim tarbiya berishga bizga kuch-quvvat berib turadigan shunaqangi bir yaxshi insonlarimiz bor. Hozir mana shu bugungi mana shu yig'ilishimizni eng kattasi shu opa-dadamiz qatori, ota-onalarimizni ko'rgan, katta ota, katta onalarimizni ham ko'rgan. Shunaqangi har doim shunaqa yaxshi o'zini nimalari bilan, duolari bilan bizga madadkor bo'ladigan opa-dadamizga so'z navbatini bersak, chiroyli bitta duo qilib bersa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Daim tinchlik, omonligini bersin. Alloh taolo mamlakatimizga xursandchilik kunlarini bersin. Tinchlik, omonligini bersin. Mana shu qizimizga ham avriga avri qo'shilsin. Mana shu maktabdagi hamma o'qituvchilarga bola chaqalari bilan xursandchilikda, tinchlik, omonlikda, bizni nevara chevaralarda o'qitib, xursand bo'lib yashashga Alloh nasib etsin. Bu qizimizni ham avriga avri qo'shilib, yana bir deputat saylashiga xuddi mana shu yerda Xudo xolasa o'lmasak mana shu qizimizni saylaymiz. Rahmat. O'lib qolsak Mağlar saylaydı. Endi uni ham eslab turish kerak ekan-da qizim. Ko'p yashang. Ko'p yashang. Eslab turish kerak ekan-da. Odam shunday yashash kerak ekanki, bir umrga xuddi shunday ketadi yo. Shunday yashash kerak ekan. Hozir bormanmi? Ertaga nima bo'laman? Uni ham eslash kerak ekan. Uchinchi etajni cho'g' qo'yamiz. Yana Xudo xolasa, Xudo xolasa. Hammalarimiz qatorimizdan xato bo'lmasdan. Aytmasam ichim yorilib ketadi. Ertaga Xudo xolasa bolalarimiz yana maktabimizni nomini chiqarish uchun zona olimpiadasiga ketyapti-da. Bu hali ataylab to'plangan emas. Bu Alloh hammamiz shu yerga bugun to'plab qo'ydi. Ko'pchilikni duosi o'tadi. Shu bolalarni haqqiga duo qilib berib qo'yinglar. Uylarida tayyorlanishyapti. Har yerga borsa ham mana shu maktabimizdagi, o'lay maktabdagilar sarenanaga borsa, hammalari yutuq bilan kelsin, yuzi yorug' bo'lib, ota-onasini oldiga, maktabdagi o'qituvchilarni oldiga xursandchilik bilan kelganlar. Qaysi maktab desa olti boy. Qaysi maktab bo'lsa ham hammasi.